odam o'qiydi-da. Endi 1000 yilda, 100 yilda bir tug'ilgan nimalar bor shunaqa. Wunderkind deyiladi-ku. Shunaqa odamlar bor. Va yildan yilga ular nima bo'lib ketyapti? Kuchli bo'lib ketyapti. Bizlar ham ba'zida yoshligimizda shunaqa derdilar, san zo'rsan, yaxshi bilakan derdilar, lekin hozir hech narsa emas ekanimizni bilamoqda. Ingliz tilini shu amerikanskiy aksentda gapiradigan, hali maktabdan bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, 6 yoshlik bola. Endi 6 yosh. Anglizga qo'ygan, the youngest and the smartest boy in our English course. Ya'ni eng yosh va eng aqlli yigit bilan ingliz kursimizda Shodlik Asadbek. English there. So you became the youngest and the smartest boy in our English course. Yeah. Congratulations. Yeah. So I wish you the best in the future. Okay? I think you will remember this shot, this picture, after you grow up. Say thank you. See, thank you.